aliveraning murabbiyi Diego lima revanshda islom mahachyevni qanday yengish mumkinligini aytdi islom maxachevning keyingi jangi qachon bo'lishi aniq bo'ldi nursulton Rozboyev endi rasman ufc jangsi jang sanasi ham ma'lum video davomida barcha yangiliklarimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz rolik barchaga ke keng tarqalishi uchun videoga layke bosib qo'ying biz esa boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкаsi video ostidagi kommentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan o'tayotib tahlil mm promokodini tersangiz birinchi to'largan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd ikki million olti yuz ming so'm bonus pulini taqdim etishadi hammaga omad biz esa davom etamiz charls oliveraning murabbiyi Diego lima o'z shogirdi islom mahachevni revanc jangida nokautga uchratib yengil vazanda ufc chempionlik kamarini qaytarib olishga va uni qanday mag'lub etishini aytdi uning gaplari bu jang nokaut bilan tugaydi ammo jang oyoqlarda boshlanadi va biz juda ko'p zarba berishni rejalashtirganmiz hatto jang yerga tushganda ham urushda davom etamiz chanler pastda edi va Charles texnik nokaut bilan g'alaba qozondi garchi u buni sabmission bilan yakunlashi mumkin edi Charles juda kuchli va u juda yaxshi hujumga ega shuning uchun men nokautga ishonaman ammo agar ular parterda jangni xohlashsa u og'ritish bilan jangni tugatishi mumkin dedi oliveraning murabbiyi diago lima yengil vazn toifasida sobiq ufc chempioni Charles Oliveira 10 kun oldin baniel daryushni birinchi yo'q texnik nokaut bilan mag'lub etib islom mahachevga qarshi potensial raqib jangida asosiy nomzod bo'ldi ufc rejasiga ko'ra islom mahachev 21 oktyabr kuni abu dabidagi ufc 294 musobaqasida chempionlik kamarini himoya qilishi kerak islam mahachev fcu uchun jang tashkil etishdan bosh tortgani haqida gapirdi ufc rahbariyati u uçun, kuzda abu dabidaoktagonga qaytishini ta'kidlab yozda uning uchun jang tashkil etishdan bosh tortgan islom maxachevning gaplari bir necha oy oldin men amerikada edim rahbariyat bilan uchrashdim men yozda jang qilishni so'ragan edim ular yozda jang qilsam abu dabida jang qilishga ulgurmasligimni aytishdi ular abu dabida jang qilishim uchun allaqachon rejalar bor deb ta'kidlashdi demak islom maxachev keyingi jangini rasman abu dabida o'tkazadi alveradan tashqari yigirma to'qqizinchi iyul kuni jastin geji va dastin poi o'rtasidagi jang g'olibi shuningdek aleks valknovki ham uni kutmoqda aniq ma'lumotlarga ko'ra islom maxachev yigirma birinchi oktyabr kuni abu dabida chempionlik himoyasini o'tkazadi hamma narsa nafaqat tashkilotchilar balki jangchilarning o'zlari ham pulga qiziqishadi islom yozda jang qilishni xohlashini aniq aytdi hatto maxachev uchun ham janglar pul uchun foydaliroq mashhur chechen jangchisi hamza chimayev rejalashtirilganidan ertaroq oktagonga qaytishga tayyorligini ma'lum qildi borzning so'zlariga ko'ra u ikkinchi sentyabr kuni parijdagi ufc fightnight ikki yuz yigirma yetti turnirida navbatdagi jangi keyin esa yigirma birinchi oktyabr kuni abu dabida bo'lib o'tadigan turnirda ishtirok etishga tayyor çıkayı uning gaplari men parijda jang qilishga tayyorman undan keyin abu dabida kimnidir tugataman ufcni mag'lub etishimga ijozat bering deb yozadi chimayev ijtimoiy işte, tarmoqda bir hafta oldin ufc prezidenti Dan White chechenning navbatdagi raqibi sobiq ufc chempioni kamor osmon bo'lish haqidagi xabarni rad etib tashkilotning chimayev uchun boshqa rejalari borligini aytgan edi bir kun avval amerikalik jared Cannonier hamza chimayev bilan oktagonni bo'lishishga tayyorligini ma'lum qilib jangni tashkil etishning yagona sharti sifatida o'zining nomzodlik maqomini aytdi eslatib o'taman ayni damda bors yarim o'rta vazn toifasi reytingida 4 pog'onani egallashda davom etmoqda biroq navbatdagi jangini o'rta vazn toifasida o'tkazishni rejalashtirgan dananing rejasiga ko'ra hamzad abu dabida 100% jang qiladi uning raqibi sifatida usmonni ko'rishni istardim sof g'alabadan so'ng ha hamzadni jiddiy qabul qilsa bo'ladi achinarlisi shundaki chempionlik salohiyatiga ega kuchli jangchi deyarli 1 yil davomida noma'lum sabablarga ko'ra bo'sh yurdi hamzad kimni jangga chaqirgan bo'lsa usmondan boshqa hech kim ha deb javob bermadi usmon va hamzad bu jangga rozi bo'lishsada danvayt bu jangni tashkil qilishni zarur deb hisoblamayapti fnin yangiliklariga va nihoyat hamyurtimiz nursulton ro'ziboyev ham qo'shildi nursulton ro'ziboyev ufc e bilan shartnoma imzoladi mmada o'rta vazn toifasida jang qiladigan nursulton ro'ziboyev ufc e bilan to'rtta jangga shartnoma imzoladi ro'zboyev jang qiladigan to'rtinchi o'zbekistonlik jangchi bo'ladi bungacha ligada o'zbekistonlik nomidan mahmud murodov zaruf adashev liliya shakirova va saidyoqub qahramonov jang qilishga ulgurgandi ma'lumotlarga qaraganda nursulton ufcdagi birinchi jangini birinchi iyul kuni amerika qo'shma shtatlarida o'tkazadi ro'zboyevni yangi bosqich bilan tabriklaymiz va ushbu yangilikni promoushen tomonidan rasman e'lon qilinishini kutamiz ma'lumot uchun nursulton o'rta vaznda ishtirok etadi ro'ziboyevning ubcdagi debyut jangida omad tilagan holda ushbu tezkor yangiliklarimizni nihoyasiga yetkazamiz sizlar bilan tezkor yangiliklari bilan tahlil mm kanali keyingi yangiliklarimizda ko'rishguncha barchangizga xayr